Yol patrul xizmat xodimi shaxsiy avtomobilida mahalla ichida yuqori tezlikda harakatlandi. Ichki ishlar boshqarmasi holatni qonuniy deb baholadi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridagi Mash'al ko'chasida yo'l patrul xizmati xodimi shaxsiy avtomashinasida Nexia 2 mashinasini katta tezlikda quvib o'tdi. Yo'l chetida o'ynab yurgan bolalar chetga qochib qolishga ulgurdi. Holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati boshlig'i Ismoil Sharipov izoh berdi. Unga ko'ra, 26 avgust kuni Marg'ilon shahrida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimi inspektori oldidan harakatlanib o'tgan Nexia rusumli avtomobil shubhali ko'ringan uchun planshet yordamida tekshirgan vaqtida ushbu davlat raqami belgisi boshqa avtomobilga tegishli ekani ma'lum bo'lgan. Shundan so'ng haydovchi radio aloqa vositasi orqali ushbu transport vositasini to'xtatish haqidagi xabarni olgan. Yo'l patrul xizmat xodimi inspektorlarning qonuniy talabini bajarmasdan harakatlanishda davom etgan. Bu esa yo'l patrul xizmat xodimi inspektorlari shubhasini yanada oshirgan va ortidan kuzatib borilgan. Qonunchilikka ko'ra, ichki ishlar xodimlari huquqbuzarlikni bartaraf etish uchun barcha chora-tadbirlarni ishga solishi ko'rsatib o'tilgan. Bu vaziyatda xodim huquqbuzarlikni bartaraf etish uchun o'zidagi mavjud imkoniyatdan foydalangan. Agar o'sha xodimning xatti-harakatida noqonuniy holat kuzatilganida unga albatta chora ko'rilgan bo'lar edi, dedi viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati boshlig'i.